Voy, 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 mana buqa. Golshteynga simmental. Onasi Golshteyn, dadasi simmental. Voy dod, bunaqasi bo'lmagan lekin hali. Bo'yinni qarang, bo'yinni. Nechi kilogramm? Kilogramm taxminan kommentariyga yozib qoldiring. Xudo xohlasa, sizlarga yangilik bor. O'razmetov da akkauntiga, O'razmetov Dostonbek akkauntiga, ikkita akkauntimizga, главный, obuna bo'lib qo'ying birinchidan. Sizlarga O'zbekistonda chiroyli ratsion tayyorlayapmiz. Yem chiqarmayapmiz, ratsion qilyapmiz. Ya'ni oyiga 45 kilogrammdan 65 kilogrammgacha semirtiradigan ratsion. Faqat точный 100 ga 100 kopiya qilishingiz kerak biz aytgan ratsionni. Hech nimasi xato bo'lmasligi kerak. Laykni bosing, bu videoni chorva ishqibozlariga, chorva boqayotgan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Bu videoni ko'rib, "Mashaalloh, menga ham nasib qilsin", deb yozib qoldiring. Dahshat. Yevropa texnologiyalariga asosan ratsion taxlayapmiz. Sizlar uchun абсолютно бесплатный, hech qanaqa pul to'lashingiz shart emas. Faqat layk, obuna, tamom. Bu videoni repost, tarqating. Tarqating, manfaatli, foydali inshaalloh. Har birimiz uyimizga nasib qilsin shunaqa buqalardan boqish. 20 ta buqa boqsak bormi? Milliard, millioner bo'lamiz inshaalloh, millioner.